Zahiriddin Muhammad Bobur o'rta asr sharq madaniyati, adabiyoti va she'riyatida o'ziga xos o'rin egallagan adib, shoir, olim bo'lish bilan birgalikda yirik davlat arbobi va sarkarda hamdir. Bobur keng dunyo qarashi va mukammal aql zakovati bilan Hindistonda Boburiylar sulolasiga asos solib, bu mamlakat tarixida davlat arbobi sifatida nomi qolgan bo'lsa, Serjilo o'zbek tilida yozilgan Bobur nomi asari bilan jahonning mashhur tarixnavis olimlari qatoridan ham joy oldi. Tadbirda Zahiriddin Muhammad Bobur va boshqa ko'plab allomalar tomonidan yaratilgan nodir bebaho ilmiy asar larning jahon taraqqiyoti, ilm fan rivojiga qo'shgan ahamiyati, ilmiy salohiyati, insoniyat tafakkurining ayniqsa yosh avlod ma'naviyatini yuksaltirishdagi o'rni va roli nihoyatda muhim ekanligi ta'kidlandi. Mana bugun Termiz shahar 4-o'rta ta'lim maktabida shoh va shoir bobomiz Zahiriddin Muhammad Boburning 539 yillik tavalludi keng nishonlandi. Kuni kecha Mir Alisher Navoiyning ham 581 yilligi nishonlangan edi. Mana shunday tadbirlarning, ochiq darslarning o'tkazilishi o'quvchi yoshlarimizda juda katta qiziqish, tarixga bo'lgan e'tibor, buyuk ajdodlarimizga bo'lgan hurmat hissini uyg'otmoqda. Bunday tadbirlarning maktabimizda juda ko'plab o'tkazilib kelayotganligini tasdiqlashim mumkin, chunki o'quvchilarimizning hozirgi tadbirdagi ishtirokidan ham ko'rishimiz mumkin. Ular mana shunday allomalarimiz, buyuk ajdodlarimizga be'tibor emas. Ular qiziqishadi, o'rganishadi, izlanishadi. Biz esa pedagog sifatida ularni mana shu borada olayotgan bilimlarni mustahkamlashda chin dildan xizmat qilamiz. Xususan Bobur hayoti va ijodi, ulmas asarlari, Boburiylarning Hindiston taraqqiyotidagi o'rni va roli nihoyatda katta ekanligi e'tirof etildi. Shuningdek, maktab o'quvchilari tomonidan Bobur hayotiga bag'ishlangan sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Yosh ijodkorlar Bobur g'azallaridan namunalar keltirdi. Xulosa shuki, buyuk ajdodimiz Zahiriddin Muhammad Bobur o'zining ma'lum va mashhur asarlari bilan tarixnavis olim, lirik shoir hamda ijtimoiy masalalar yechimiga o'z hissasini qo'shgan olim sifatida xalqimiz ma'naviy madaniyati tarixidan o'chmas iz qoldirgan. Biz tahsil oladigan barcha o'quv oliygohlarida buyuk vatandoshimizdan jasurlik, fidoilik, yurtparvarlik va oilasiga, avlodlariga sadoqatli bo'lishni, jon fidoilikni o'rganib boramiz. Qo'limdagi ushbu tarixiy asarning yozilganiga qariyb 5 asr bo'ldi. Uning muallifi esa, ya'ni buyuk ajdodimiz Zahiriddin Muhammad Boburning tavalludining bu yil 539 yilligi keng joylarda nishonlanmoqda. Xususan Termiz shahrida joylashgan 4-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham ushbu tadbir juda yuqori kayfiyatda o'tdi deyishimiz mumkin. Sababi bu yerdagi o'quvchilarning ijro etayotgan sahna ko'rinishlari hamda ular tomonidan ijro etilayotgan raqslar orqali ham buni ifodalab olishimiz mumkin. Tadbirdan asosiy ko'zlangan maqsad esa yoshlarimizda vatanparvarlik ruhi hamda ularning ijodiga bo'lgan hurmatini yanada oshirish maqsadida tashkil etildi deyishimiz mumkin. Ilhombek Alnazarov, O'tkir Abdurahmonov, Diyor 24 sayt uchun maxsus tayyorlandi.